ochganimizdan insonni hayratga solaydigan tarzda qilinganini guvohi bo'lib turibdi. Bugun O'zbekistonga 10 ta minivelni chiqaramiz. Haqiqiy yog'och bo'laklaridan qilingan. Bayramona kayfiyatda his qilasiz, chunki sababi mana bu demak lampalar juda ham issiq. O'zbekiston sharoiti uchun juda ham yaxshi bilan o'lchovlarni olib mana kirib kelmoqda. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Janubiy Koreyaning Incheon Port platformasidan sizlar bilan birga brotherlaris Ulug'bek Union Motors azizlar barchalaringizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun O'zbekistonga navbatdagi avtomashinalarimizni chiqarishdan oldingi video tasvirlarda sizlar bilan ozgina bo'lib o'tishni joiz deb bildik. Bugun O'zbekistonga 10 ta minivelni chiqaramiz. Mana bu platformadan dunyoning barcha mamlakatlariga demak eksport bo'ladigan karabullar keladi, avtomashinalar yoki bo'lmasam agar boshqa tovarlarni mana shu yerdan demak jahonda boshqa mamlakatlarga chiqarib ketiladi. Hyundai Starix'lar sulolasi tugab, sekingina navbatni Hyundai Staria egalladi. Ushbu avtomashinalarda nafaqatgina ko'rinishida juda ham katta farq bor, balki ularda texnik tafsilotlarida ham yetarli darajada farq bor. Hyundai Starix, demak 2.4 4 silindrli zavodskoy Propan 159 ot kuchi dvigatel bilan demak jihozlangan avtomashinamiz. Haydovchi haydaganda nimagadir qanaqadir toliqishni his qilardi. Uni Staria chiqqunga qadar odamlar uncha sezmadi, lekin Staria 3.5 6 silindrli 240 ot kuchi ishlab beruvchi motor bilan jihozlanib, mana bu tarzda chiqqandan keyin albatta Starix'da yurganlar sekin-sekin asta Stariyaga o'ta boshlashdi. Janubiy Koreya bu mahalliy bozorlarda. Chunki bunday qaraganda yetarli darajada katta, og'ir va gabaritli mashina uchun 2.4 hajmga ega bo'lgan dvigatel bu kichkina. Boshqa tomondan olib qaraydigan bo'lsak, Janubiy Koreya mahalliy bozorlarida ham Starix'da ham Stariyani 2.2 dizel talqindagisi mavjud. Lekin dizel dunyo bo'yicha eng kuchli motorlardan bo'lgani uchun, dizelda kutyash moment, ya'ni aylanish lahzalari quvvatli bo'lgani uchun ularga kichkina hajmga ega bo'lgan dvigatellar ham demak kifoya qiladi. Albatta, turbinani evaziga. Endi zavodskoy propanlarda turbina bo'lmagani uchun albatta bularga demak quvvatni oshirbiroq, ko'proq qilib qo'yishga to'g'ri keladi. Eski Starix'larda mana bu 2.2 202 ot kuchli ishlab beruvchi demak dizel motor bo'lsa, zavodskoy propanlari 2.4 hajmga ega bo'lgan dvigatelga 159 ot kuchi berasdi. Hozirgi kunda Stariyamiz 3.5 talqinga ega bo'lgan demak motorimiz va 240 ot kuchi ishlab beruvchi demak 6 silindrdan tashkil topgan motorimiz. O'zbekiston sharoiti uchun juda ham yaxshi, chunki O'zbekistonda yurtimizda yetarli darajada azizlar bizda ham demak avtomashinalar propanlar ishlab chiqariladi. Aynan shuni inobatga olgan holda demak avtomashina bugungi kunda O'zbekistonga yaxshi demak sotilmoqda. Undan tashqari O'zbekiston salonlarida ham benzin talqindagisi mavjud. Janubiy Koreya mahalliy bozori uchun u mavjud emas, chunki Janubiy Koreyada faqat ikkita talqin mavjud. U ham bo'lsa dizel yoki bo'lsa zavodskoy propan. Mana bu tarzda oyoq tirkamalari va har bir o'rindiqlarda mustaqil mana bu yon qismdan boshqarish tizimlari va o'rindiqni demak bemalol pastga yon boshlatish yoki ko'tarish yoki bo'lmasam o'rindiq isitgichlari va sovutgichlar ham bu yerda mavjud. Ko'rib turganimizdek avtomashinamiz 9 o'rindiqli va mana bu yondan ham boshqarsa bo'ladi. O'rindiq haydovchi o'rindig'ida mana bu avtomatik sozlamalardan boshlab demak o'zi parkovka qilayotgan sistemalargacha ham mavjud azizlar. Ushbu avtomashinalarni demak O'zbekistonga bugungi kunda mana bu tarzda hammasini yig'ib chiqarmoqdamiz. Sariq mashinalar Janubiy Koreyada nima uchun sariq deb so'rashadi? Bolalar uchun, ya'ni bolalar bog'chasida ishlab yurgan mashinalarning barchasi Janubiy Koreyada demak sariq azizlar. Ko'rib turganimizdek, bu oddiy emas. Tor VD oldi orqa tortadi ekan. Ushbu sarg'imiz dizelda bitta, qolgan hamma mashinalarimiz zavodskoy propanda asizlar. Chunki zavodskoy propanda torvedasi oldi orqa tortadi degani bo'lmaydi. Va uni o'rniga unaqa LPI tugmachalari bo'ladi asizlar. Bolalar bog'chasida probeglar uncha katta emas asizlar. Va undan tashqari bugungi kunda demak 3-chi avlodga mansub bo'lgan karnivallarimiz ham O'zbekistonga 3.3 talqinda chiqqan motori ham demak yuborilmoqda. Ko'rib turganimizdek bu yerda ham maksimallashtirilgan demak yuqori pataloglar va markaziy displeydan joy olgan markaziy patologdan joy olgan displeylar va mustaqil mana bu yerda ovqatlanish tizimlarigacha mavjud va mana bu ham demak O'zbekistonga chiqayotgan bizda keyingi demak mana bu Starix'imiz mana bu tarzda shipping marklar bugungi kunda azizlar veb saytimizga demak unionmotors.co.kr saytimizga demak bemalol savollaringiz bo'lsa qoldirishingiz mumkin yoki Telegram orqali ham murojaat qilishlaringiz mumkin.
Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Janubiy Koreyaning Incheon shahridan sizlar bilan birga Union Motors qo'shma korxonasidan Kamina brotherlaris Ulug'bek. Azizlar, biz bir qancha karnevallar qurshovida, karnevallar orasida turibmiz. To'g'ri topdingiz, bu yer karnevallarni maksimal tarzda limuzinlashtirib beruvchi, hay, ya'ni yuqori klasslashtirib beruvchi avtomashinalarga super o'rindiqlar o'rnatib beruvchi va ustanovka qiluvchi joyda turibmiz azizlar. Mana bu karnevalimiz zavoddan chiqqanda oddiy karneval bo'lgan va unga demak maksimal tarzda ishlov berilib, o'rindiqlarni chiroyli qilib, lyukslashtirib beradigan joydamiz. Bugun azizlar O'zbekistonga olgan karnevalimizni sizlarga ko'rsatib o'taman. Fursatdan foydalanib yurtdoshlarimizga eslatib o'tamiz. Ushbu karnevallar 3,5-294 ot kuchiga ega va O'zbekistonga olib kirishda hozirda rastamoshka to'lovlari mavjud emas. Faqat 12% qo'shimcha qiymat solig'i va boshqa xarajatlar bilan taxminan 55-60 million atrofida demak to'lovlari mavjud bo'ladi. 9 o'rindiqli avtomashinamiz. Hozir ichkariga ozgina sayohat qilamiz. O'zi umumiy olib qaraganda oddiy karnevallar haqida biz obzorlar ko'p qilganmiz yetarli darajada. Endi bu mashinaga kelayotgan bo'lsak, oddiy karnevallarga qaraganda azizlar, eshikni o'zi ochganimizdan insonni hayratga soladigan tarzda qilinganini guvohi bo'lib turibmiz. Kelinglar, mana oddiy karnevallarga qaraganda nimalar farq qiladi ko'rib o'tamiz. Eshik kadalariga mana ko'rib turganimizdek charmdan ishlov berilgan. Oddiy karnevallardagi qora bo'ladi, lekin mana bu yerga haqiqiy charmdan ishlov berilgan. Mana bu Kia'ni karnevallarda o'zini ananasiga munosib tarzda qoldirgan o'rindiq xotiralari va mana bu pasifetkalar va mana bu yerda qo'l dvernaya karta ich qo'l ushlagichlari ham demak qoldirilgan. Zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, lekin mana bunaqa X tarzda berilgan choklar juda ham chiroyli ko'ringanini guvohi bo'lib turibsiz va mana bu yerda nuqta nuqtani ham o'zlari ustidan demak charm qoplashgan. Pastda Krill, ya'ni premium ovoz tizimi borligi haqida demak mashinada demak bilib olsak bo'ladi. Krill sistemasi va past qismiga ham juda ham chiroyli choklar bilan mana bu tarzda dizayn berilgan va uni oxirigacha qoplamagan. Chunki birinchidan sabab mana bu pasvetka bo'lgan, ikkinchidan unchalik ham yomon chiqmagan, chunki sababi qora va oq juda ham qattiq kontrast bo'lgani uchun aynan mana shu kontrast filosofiyasi salonda qayerga qaramang davom etganligi guvohi bo'lasiz. Xo'p, o'rindiq sozlamalari avtomatik tarzda bu yerda bizda bor va ko'rib turganimizdek mana bu o'rindiqlar oddiy emas, chunki bu yerda katta juda ham bokovaya поддержка yon tutqichlari ham mana bu yerda mavjud azizlar va o'rindiqni sifati haqiqiy nappadan ishlov berilgan, nuqta nuqta perforatsiyali demak nappadan ishlov berilgan. Avtomashinani sport rejimiga olganda mana bu o'rindiq bokovaya поддержкаsi demak qisadi, ozgina yondan tutadi va mana bu yerda podgalovniklar ham chiroyli bir lyuks tarzda qilingan azizlar va biz bo'lsa markaziy torpedamizga e'tibor beramiz. Bu yerda hech narsa o'zgartirilmagan. O'sha anana bo'yicha mana bu yerda деревянный изделиялар bilan demak yog'ochdan berilgan ishlov orqali bir chiroyli tarzda qilingan. Bu fasad bo'lsa ham, falish bo'lsa ham, lekin juda ham chiroyli chiqqan va torpedamizda mana bunaqa yumshoq choklar orqali davom etyapti. Qo'shma tablolar ko'rib turganimizdek, navoratlari o'sha avtomashinamiz o'zi pult orqali ham demak oldinga va orqaga harakatlanadigan tarzda mustaqil demak parkovka ham mavjud. Ikkita zamonaviy kalitimiz bu yerda mavjud va telefonlarda simsiz quvvatlash platformalari, sozlamalar hammasi mana markaziy displeyimizda joylashgan va o'rindiq isitgichlari, o'rindiq sovutgichlari, qo'l elektron ruchniklarimiz, haydash rejimlarimiz bu yerda hamma opsiyalarimiz mavjud azizlar. Biz bo'lsa bugun oddiy, ozgina ananaviy karnevaldan chetlashib uni maksimallashtirilgan holatini demak siz bilan birga aynan orqa salonda kuzatib o'tamiz. Chunki avtomashinani asosiy berilgan demak strategiyaga berga orqa o'rindiqlarga berilgan. Nima uchun? Chunki avtomashinani demak zavodskoy, ya'ni o'z zavod tomonidan qo'yilgan o'rindiqlarni olib tashlanib bu yerga juda ham katta xuddi samolyotlarda biznes klassda o'tirganday o'zini yo'lovchilar his qilishi uchun hamma narsa bu yerda maksimallashtirib berilgan azizlar. Hozir past pol qismimizga qaratgan bo'lsak, mana shu yerdan o'zi premium klass boshlanadi, chunki bu falsh emas, haqiqiy yog'och bo'laklaridan qilingan va juda ham yoqimli. Qo'lga ushlashga kichkinagina bunaqa demak gilamcha ham qo'yilgan oyoq uchun. LM Seat deb o'zlarini firmalarini demak bu yerda reklama qilib o'tishgan. Zavod tomonidan demak ichki obshivkalar, demak qoplamalarda hammasi oq charm bilan
ishlov berilgan va ora-orada ko'rib turganimizdek garmonichni, ya'ni ranglar uyg'unligi, kompozitsiyasi demak to'g'ri tanlash uchun qora demak mana bunaqa chorkalarda ham qoldirib o'tgan azizlar. Biz bo'lsa sekin hozir oyoq kiyimimizni yechamiz. Albatta bu yerga oyoq kiyim bilan hatto chiqqim ham kelmay qoldi. Sekingina orqaga demak sayohat qilamiz azizlar. O'rindiqlarda demak ko'rinishini mana yaqinlatib ko'rsatib o'taman. Mana bu tarzda katta o'rindiq eshigimizni yopamiz. Eshik avtomatik tarzda yopilgandan keyin bu yerda umuman o'zi bir boshqa dunyoga tushib qolgandek bo'lasiz. Tashqi dunyodan uzilasiz va ichki qanaqadir bir zamonaviy bir galaktikaga tushib qolganga o'xshaysiz. Bu yerda chiroyli fasadlar bilan berilgan mana bu demak lampalarimiz va ichkarida katta ekranimizni guvohi bo'lamiz sizlar. Shu bilan birgalikda o'rindiqimiz demak juda ham o'tirish uchun qulay. Hozir mana o'tiramiz va o'rindiq sozlamalarini xuddi Mercedes-Benz o'rindiqlari kabi sozlash mumkin bo'ladi va uni nafaqat o'rindiqda balki mana bu yerda oyoq tirkamalari ham sekin-sekin demak mana ko'tarilib bormoqda. Maksimum hozir men buni yonboshlatib ko'rsatib beraman sizlarga. Umuman uzoq yo'llarga charchoqni his qilmasdan borish uchun maksimallashtirilgan azizlar. Yana yotyapti. Bu xuddi bir haligi divandek oxirigacha yotar ekan. Subhanalloh. Oyoq tirkamasi. Bo'ldi. Xo'p, men hozir o'rnimdan turishim ozgina qiyinroq bo'ldi chunki maksimal tarzda mana o'rindiq azizlar mana bu tarzda yonboshladi. Sayohat qilish uchun men o'ylayman uxlash uchun ham dam olish uchun ham yetarli darajada maksimal tarzda yotdi va oyoq tirkamasi ko'tarildi. Xo'p, bu yerda undan tashqari o'rindiq sozlamalari mana bu tarzda qilingandan tashqari USB-lar bor, telefonlarni quvvatlash portlari, o'rindiq isitgichlari bor bu yerda va o'rindiq sovutgichlari shu bilan birgalikda mana bu yon ko'zgular oynalarda demak ochib tushish sistemalari va albatta eshikni ham mana bu yerdan ochib yopish sistemasi demak mavjud azizlar. Mana bu tarzda bossangiz eshikni o'zi ochiladi. U ham yetmagandek o'zi mana bu yerda bor edi. Endi haligi yotgan odam cho'zilmasin deb shuni ham menimcha qo'ygan Alloh alam mana shu yerga. Juda ham haligi yaqin qilib qo'ygan. Xo'p, mana bu yerda kop holdirsdi, pastakannikda mana bu demak qor surati bor. Belgichamiz demak muzlatadi, bu bo'lsa isitadi. Azizlar, ozgina demak o'rindiqni ko'taramiz. O'rindiq ko'tarilayotgan skorostga ham e'tibor beramiz, tezlikka ham odamni zeriktirmaydigan tarzda qilingan. O'zi bunday qaraganda bu mashinaning asosiy filosofiyasi orqada 2 kishi yuradi ko'pincha. Chunki sababini tushuntirib beraman. Agar mana bu tarzda normal agar 2 kishi o'tirayotgan bo'lsa, agar salonga orqadagi odamlar tiqilib qoladi. Chunki orqada oyoq qo'yish uchun zaxira yetarli darajada emas. Magar kim mana bu o'rindiqni ozgina orqaga olsak, agar ozgina joy ochiladi. Chunki orqada yukxona qopqog'ini ochgandan keyin katta bo'shliq turibdi. Agar buni maksimal tarzda orqaga olsa, lekin orqadagi odamlar mazzaq ketmaydi. Chunki sababi bu yerda joyi juda ham tor. Hozirgi mana turishi deyarli yo'q desak ham bo'ladi. Hozir mana yon obchivkalarni ko'rsatib o'taman. Orqa pardachalar qo'yilgan. Mana bu yerda karnevallarda zavoddan chiqqan rangi aslida bunaqa bo'lardi. Lekin bu yechim uncha ham bu yerda nima desam ekan, garmonichna, ya'ni ranglar uyg'unligi uncha ham yaxshi podberat qilinmagan bo'lsa ham, lekin pluslari, minuslaridan ko'p bo'lgani uchun umumiy olib qaraganda bildirmay o'tib ketadi vaziyatda. Azizlar, umuman mashinaning ichida o'tirganingizda o'zingizni bir bayramona kayfiyatda his qilasiz, chunki sababi mana bu demak lampalar juda ham issiq ranglar bilan demak bezatilgan va umumiy olib qaraganda mashinaga juda ham garmonichna ranglar kompozitsiyasi chiroyli podberat qilingan, ya'ni tanlangan desak ham bo'ladi. Chunki umuman o'zi ranglar ham bir-biri bilan uyg'unlikda insonga ko'rimlilikda bunday qaraganda bir ijobiy ta'sirotlar beradigan tarzda qilinish kerak. Aynan bu mashinaning ichida o'tirganingizda ranglar kompozitsiyasi sizga ana shu ko'pola bir ijobiy ta'sirotlar bera oladigan tarzda qilingan. Chunki bu yerdagi muhit birinchidan eng muhimi.
umman o'zgacha, chunki boshqa mashinalardan olib bo'lmaydigan bu muhitda aynan kamerlarda mana shu tarzda qilingan limuzin talqinida o'tirib bemalol his qilishingiz mumkin bo'ladi. Va undan tashqari yo'lovchilar uchun komfort, yo'lovchilar uchun bu yerdagi qulayliklar va tinch sokin mana bu atmosfera albatta azizlar insonda bir juda ham bir ijobiy ehtiroslarga olib keladigan tarzda qilingan. Va ushbu moshinamizda bugungi kunda bozor narxlari Janubiy Koreyada tayyor turgan narxlari bir 60 mingdan 70 ming atrofida, demak bozor Janubiy Koreya mahalliy bozorida demak sotilib bormoqda. Agar yangi yurmagan bo'lsa, pachkada bo'lsa agar. Lekin agar siz o'zingizda bir moshinangiz bo'lsa, Janubiy Koreyada oddiyroq moshinani olib, ichini xuddi mana shu tarzda qilmoqchi bo'lsangiz, 11,5 ming dollardan 15 ming dollar atrofida demak sarf qilinadi. Bu bunga nima kiradi? Mana bu kapitan kreslolar kiradi va mana shu to'liqligicha salon pataloglar va yon qismlar, pol qismlari, mana bu yog'och bo'laklardan qilingan pollar hammasi taxminan sizga bir 15 ming dollar atrofida summani tashkil qiladi. Oddiy karnivaldan ham demak buni qilib chiqsa bo'ladi azizlar. Biz bo'lsa orqadan turib sekingina oldinga harakatlanamiz va chiqishdan oldin ko'zim mana bu demak tashqariga demak 220 volt beruvchi reduktorga tushdi. Piknikni yoqtiradigan yurtdoshlarimiz bo'lsa albatta o'zlari bilan birga har doim 220 volt birga olib yuribmiz deb tasavvur qilsalar ham bo'ladi azizlar. Orqa yo'lovchini demak komfortini maksimallashtirish uchun mana bu oldindagi demak o'rindiqni ham mana bu yerdan turib demak avtomatik tarzda boshqarsa bo'ladi azizlar. Bu yerda juda ham katta bo'shliq bo'ladi va undan tashqari mana bu yerda iqlimni nazorat qilish avto tugmachasini bir marta bosish orqali demak bemalol iqlimni ham demak mana shu yerdan nastroyka qilsa bo'ladigan tarzda qilingan azizlar. Xo'p, biz bo'lsa sekingina demak chiqib olamiz avtomashinamizdan va navbatda yukxona qopqog'idan demak sizlarga bir ko'rsatib o'taman azizlar. Yukxona qopqog'imizni ochadigan bo'lsak agar bu yerda demak zavod tomonidan berilgan mana bu poliklarni guvohi bo'lamiz. Bu yerga demak to'shasa ham to'shamasa ham bo'ladi. Orqada mana o'rindiq relslarini ko'rsatib o'taman. Bu o'rindiqlar demak vidvijino, ya'ni oldingi va orqaga bordi keldi qiladigan o'rindiqlar. Zavod tomonidan qo'yilgan relslar bu yerda olib tashlanib, maksimallashtirilgan, o'zlari tomonidan qo'yilgan va yana bitta narsa azizlar, men hozir mana karnivalda poliklarni pastga tushirib, mana bu yerda orqada yana bitta gilamcha qo'yilgan va mana bu agar o'rindiqni oldinga olinadigan bo'lsa agar mana buni demak orqadagi 3-chi qatorni ham ochsa bo'ladi. Lekin undan menimcha hech qanaqa foyda yo'q, chunki sababini tushuntirib beraman. Agar bu yerda tasavvur qilyapman 3-chi demak o'rindiq ham ochilgandan keyin 3-chi qator o'rindiq ochilsa agar bu yerda hech qanaqa zaxirada uncha katta joy qolmaydi birinchidan. Va undan tashqari bu yerga hech qanaqa yuk ham qo'yib bo'lmaydi. Shu uchun men o'ylayman, bu mashina o'zi umuman olib qaraganda bu mashinaning filosofiyasi o'sha ikki kishi haydovchi va undan tashqari yana ikki kishi bemalol sayohat qilinadigan tarzda qilib chiqilgan azizlar. Birodarlar, sizlar bilan qisqa vaqt ichida Janubiy Koreyani Incheon shahridan birodarlaringiz Ulug'bek bo'ldi. Barchalaringizga orzularingizdagi mashinalarni xarid qilish nasib qilsin. Azizlar, avtomashinalarimizni demak birin ketin o'zimizning stankamizga olib kelib oldik va O'zbekistonga ochishdan oldingi video tasvirlarda ko'rib turibsiz. Yo'limiz 3.5 abyomda sekin-sekin mana konteynerimizga ehtiyotkorlik bilan o'lchovlarni olib mana kirib kelmoqda va bu ikkinchi avtomashinamiz. Bu yerda 1 metrdan ortiq hozir demak zaxirada joyimiz bor va juda ham ajoyib hozir mana joy oldi azizlar.